Aysilarim, bugun sizlar bilan chiroyli bo'lgan dvoyka bichib tikishni o'rganamiz. Oynani ochdim. Qarasam, qushchamiz tuxum qo'yib maza qilib o'tiribdi. O'rgatib qo'yibsizlar qo'lga. Atlas nusxali lyon materialini tor buklodi bo'y ipiga chiroyli qilib bichishni boshlaymiz. 7 cm bo'yin o'yinchisi va yelka, yengi bori chiqquncha oldim. Old uzunlik belgacha -2 qilib qo'yib berdim. Ko'rib turganingizdek, bel qismidan 1 cm qiyalab tepaga ko'tarildim. Ikkita tarafi osilib qolmasligi uchun yubka qismini bo'lsa shunchaki to'r burchak qilib, kerakli miqdorda o'lchab kesib oldim. Atlas nusxalarida faqatgina guliga yaxshilab e'tibor bersangiz, hammasi chiroyli chiqadi. Bu esa shalvar andazasi. Buni o'rganish uchun albatta Havas Fashion'ga tashrif buyuring. Har doimgidek orada o'quvchilarimizga dars o'tishga ham ulgurdim. Juda ham ko'pchilik yili qiziqasizlar dars jarayonlariga mana shunaqa qiziqarli, qizg'in tarzda o'tadi darslarimiz. Har bitta o'quvchimizga alohida mashina beramiz, praktika asosida dars o'tamiz. Ana endi o'zim tikishga berildim. Ana 1 soat deguncha chiroyli qilib tikib oldim. Mana chiroyli bo'lgan dvoykamiz tayyor. Abotokini ham tikib oldim o'zimga chiroyli qilib. Bu avval tikkanlarim. Kommentariyada qaysi biri ko'proq yarashganini yozib qoldiring.